Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Almazbek Atambayev 2010-yildagi o'zbek-qirg'iz nizosining aybdori deya gumonlanmoqda. Respublikada shakar tanqisligi mavjud emas. Shakar narxining oshishi yuzasidan munosabat bildirildi. Biden Ukrainaga ximers berilishini e'lon qildi. Farg'onada nega non uchun navbatlar paydo bo'lgani aniqlandi. Ekologiya qo'mitasi fermerlar va aholini ogohlikka chaqirdi. Odamlarning og'ziga tuflaydigan sehrgar tabib aslida kim? Ukraina harbiylari Rossiyaning ikkita desant kemasini cho'ktirib yubordi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Biden Ukrainaga ximers berilishini e'lon qildi. AQSh hukumati Ukrainaga 700 million dollarlik harbiy yordam paketini taqdim etmoqda. Unga ximers, yalpi hujum reaktiv tizimlari va ularning o'q dorilari ham kiradi. Bu haqda AQSh prezidenti Joe Biden va davlat kotibi Anthony Blinkenning 1-iyun kuni e'lon qilingan bayonotida aytiladi. Amerika rahbariyatining ta'kidlashicha, gap Ukraina harbiylariga o'z vaqtida va muhim yordam ko'rsatish uchun mo'ljallangan yangi paket haqida ketmoqda. U AQSh Kiyevga harbiy sohada yordam berishda davom etishiga ishontirgan. Yangi yordam paketi ularni yangi aktivlar va eng yangi qurollar jumladan ximers bilan ta'minlaydi, dedi Biden. Blinkenning aniqlik kiritishicha, bu Rossiya Ukrainaga hujum boshlagandan beri Kiyevga yuborilayotgan 11-chi harbiy yordam paketi. Davlat kotibi bergan hisob-kitoblarga ko'ra, Washington o'shandan beri Kiyevga mudofaa uchun 4.6 milliard dollarga yaqin yordam o'tkazgan. Blinken yangi paket qariyb 40 milliard dollar miqdordagi mablag'lardan ajratilganini qo'shimcha qilgan. Pentagonda ma'lum qilinishicha, Baydenning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jake Sullivan va AQSh shtablari boshliqlari raisi general Mark Milley, Ukraina prezidenti devonining rahbari Andrey Yermak va qurolli kuchlar bosh qo'mondoni general Valeriy Zalujniy bilan telefon orqali suhbatlashgan va yangi yordam paketini muhokama qilgan. Yangi yordam paketiga quyidagilar kiritilmoqda. Yuqori harakatlanuvchi artilleriya raketa tizimlari va o'q-dorilar, 5 artilleriyaga qarshi radar, 2 harbiy kuzatuv radari, 1000 javelin, 6000 tankga qarshi qurol, 15 000 kalibrli 155 mm artilleriya snaryadlari, 4 Mi 17 vertolyoti, 15 tank mashina, ehtiyot qismlar va uskunalar. Eslatib o'tamiz, matbuot Washington Ukrainaga ximer tizimlarini berish haqida xabarlar tarqalgach, Rossiya tomoni AQShga norozilik bildirgandi. Ukraina harbiylari Rossiyaning ikkita desant kemasini cho'ktirib yubordi. 1-iyun kuni Ukraina harbiylari mamlakat janubidagi janglar natijasida 21 rus askarini zararsizlantirdi. Dushmanning 3 dala o'q-dori omboriga hujum qildi va 2 tezyurar desant kemasini cho'ktirib yubordi. Bu haqda Facebook'dagi Pivden operativ qo'mondonligining xulosasida aytilgan, deb xabar bermoqda mahalliy matbuot. Rossiya harbiylari qo'poruvchilik va razvedka harakatlarini o'tkazish uchun katerlarni Dnepr-Bug ko'rfasiga yashirgan. Bundan tashqari Ukraina harbiylari bitta Zenit va bitta o'zi yurar artilleriya, 4 T-72 tanki, 4 zirhli avtomobil texnikasi hamda 3 dronni yo'q qilgan. Qayd etilishicha, ruslar e'tiborini Lugansk viloyatini egallashga qaratdi. Va Sverodonetsk uchun og'ir janglar hali ham davom etmoqda. Bosh shtab ma'lumotlariga ko'ra, shaharning sharqiy qismi egallab olingan. Ekologiya qo'mitasi fermerlar va aholini ogohlikka chaqirdi. Ma'lum qilinishicha, Davlat ekologiya qo'mitasi barcha fermerlar, korxona tashkilotlari rahbarlari va aholiga murojaat qildi va hammani ogohlikka chaqirdi. O'zbekistonda 2022 yil g'alla yig'im-terim mavsumi boshlanishi munosabati bilan g'alladan bo'shagan yer maydonlaridagi somonpoya qoldiqlarini yig'ishtirib olish va ularni yoqib yuborish holatlariga yo'l qo'ymaslik lozim. Shu munosabat bilan barcha xo'jalik hududlarida yetishtirilgan bo'shoqli don mahsulotlari o'rib yig'ib olingandan so'ng dalalarda qolib ketgan somonpoya qoldiqlarini yig'ishtirib olish va ularni yoqib yubormaslik, somonpoyalari yig'ib olingandan so'ng mazkur hududlarda ham yong'in sodir bo'lishini oldini olish bo'yicha zaruriy choralar ko'rilishi so'raldi. Somonpoya qoldiqlarini yoqish natijasida atmosfera havosiga uglerod oksidi, azot oksidi, azot 2 oksidi, oltin gugurt oksidi kabi inson salomatlik uchun zararli bo'lgan moddalar ajralib chiqadi. Somonpoya qoldiqlari yoqilishi nafaqat ona tabiatimizga, balki inson salomatligi bilan bir qatorda iqtisodiyotimizga ham jiddiy zarar yetkazishini unutmang, deyiladi murojaatda. Yuqoridagi holatlarga yo'l qo'ygan fuqarolar va yer egalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 88-moddasi 3-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravarigacha 3 million so'm ma'muriy jarimalar qo'llaniladi va yong'in sodir bo'lgan g'alla ekin maydonlarining har bir gektariga yetkazilgan zarar bo'yicha amaldagi tartib doirasida iqtisodiy choralar belgilanadi. Farg'onada nega non uchun navbatlar paydo bo'lgani aniqlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona shahar markaziy dehqon bozori oldidagi Saxovat issiq non mas'uliyati cheklangan jamiyat savdo do'konida qolipli non uchun navbat yuzaga kelgani tasvirlangan video lavha tarqaldi.
Farg'ona viloyati hokimligi matbuot xizmati holatga izoh berdi. Ma'lum qilinishicha, mazkur holat Farg'ona shahar hokimi Vasiljon Nazarov, sektor rahbarlari hamda boshqa mas'ullar ishtirokida o'rganilgan. Aniqlanishicha, tadbirkor avval arzon narxda sotib olgan undan tayyorlangan nonni kecha 1-iyun kuni kun davomida 1,5 ming so'mdan sotuvga chiqargani xaridor gavjum bo'lgan bozor hududida navbatni yuzaga keltirgan. Odamlarning og'ziga tuflaydigan sehrgar tabib aslida kim? Odamlar og'ziga tuflaydigan sehrgar tabib aslida kim? Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi holat yuzasidan tekshiruv o'tkazgan. O'rganishlar davomida tabib Bo'stonliq tumanida yashovchi 1970-yilda tug'ilgan fuqaro B.Y. aslida chorvachilik bilan shug'ullanishi, tabiblik borasida ma'lumotga ega emasligi aniqlangan. Fuqaro B.Y. taxminan 2 yildan buyon Bo'stonliq tumani Oqtosh qishlog'idagi aholi orasida Quyoshli deb nomlangan tepalikda odamlarga ichki suti sotish bilan shug'ullanib kelgan. U o'zining ko'rsatmasida 27 may kuni dorivor o'simliklar haqidagi kitobda chittigul ildizini kukun shaklida tomoqqa sepilsa, laringit kasalligini davolash haqida o'qib qolganini aytgan. So'ng tog'dan chittigul ildizini terib kelgan va kukun shaklida maydalab, quyosh taftidan nafas olish uchun kelgan fuqarolarga trubka orqali sepib, har bir muolajasi uchun 20 ming so'mdan pul olgan. Shuningdek, tekshiruv harakatlari davomida fuqaro B.Y. muolaja o'tkazishda foydalanib kelgan buyumlar daliliy ashyo tariqasida olingan. Respublikada shakar tanqisligi mavjud emas, shakar narxining oshishi yuzasidan munosabat bildirildi. Ijtimoiy tarmoqlarda respublika bozorlarida shakar narxining oshishi yuzasidan ko'plab xabarlar tarqalmoqda. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi mazkur xabarlarga munosabat bildirib, tashqi va ichki bozorlarda shakar narxining o'zgarishi dinamikasi va unga ta'sir qiluvchi omillar haqida to'xtalgan. Qayd etilishicha, Pastdarg'om bugungi kunda ichki bozorda 1 kg shakarning o'rtacha narxi 9,5-13 ming so'm doirasida shakllanayotgani, shuningdek, ayrim savdo nuqtalarida shakar narxining 14 ming so'mgacha ko'tarilgani haqida ma'lumot bergan. Shu bilan birga qo'shni va boshqa MDH mamlakatlarida shakar narxi 52% o'sishi bilan bir qatorda ushbu mahsulot taqchilligi bilan bog'liq muammo va xatarlar yuzaga kelayotganligi kuzatilayotgani qayd etildi. Qo'shni va boshqa MDH mamlakatlarida narxlarning o'sishi o'z navbatida O'zbekiston ichki bozorida aholi va tadbirkorlar o'rtasida ham shakar narxi bo'yicha inflyatsiya kutilmalarining kuchayishiga ma'lum ma'noda ta'sir ko'rsatuvchi omillardan bo'ldi. Bozor iqtisodiyoti sharoitida hamda O'zbekiston iqtisodiyotining mintaqa va boshqa davlatlar iqtisodiyotlari bilan tashqi savdo borasida hamkorlikning kengayib va erkinlashib borishi holatida mamlakat ichidagi narxlarni qo'shni davlatlardagiga nisbatan keskin farq qiluvchi darajada saqlab turishning deyarli imkoni bo'lmaydi, deyiladi munosabatda. Xususan joriy yilda O'zbekistonda shakar ishlab chiqarish hajmi yanvar-may oylarida o'tgan yilning shu davriga nisbatan 35 ming tonnaga yoki 16% ko'proqni. Ya'ni taklif hajmi oshganligiga qaramay, shakar narxi asosan tashqi omillar ta'sirida o'sishi kuzatilgan. Vazirlik izohida aytilishicha, respublikada shakar tanqisligi mavjud emas va ichki bozorni yil yakuniga qadar shakar bilan to'ydirish uchun barcha zaxiralar yetarli. Jumladan, shakarga bo'lgan talabning mavsumiy oshishi sharoitida narxlar barqarorligini ta'minlash maqsadida birja savdolariga chiqariladigan shakar hajmi joriy yil iyun oyidan boshlab 50% oshiriladi. Birjadagi savdolarga qo'yilayotgan shakar hajmi amaldagi 2000 tonnadan 3000 tonnaga oshiriladi. Almazbek Atambayev 2010-yildagi o'zbek-qirg'iz nizosining aybdori deya gumonlanmoqda. Qirg'iziston sobiq prezidenti Almazbek Atambayevga 2010-yildagi o'zbek-qirg'iz nizosi bo'yicha mansabni suiiste'mol qilish ayblovi qo'yilmoqda. Bu haqda uning advokati Interfax'ga ma'lum qilgan. 2010-yil iyun voqealari bo'yicha Almazbek Atambayev mansabni suiiste'mol qilishda ayblanmoqda. U shubhali xabar olish va hujjatlarni imzolash bilan bog'liq barcha tergov harakatlarida qatnashishdan bosh tortgan. Atambayev iyun voqealarining oldini olishi mumkin edi, degan advokat. Qirg'iziston voqealari bo'yicha tergov ishi 2021-yilda amaldagi prezident Sadir Japarov topshirig'i bilan qayta tiklangan.